Qarang, sizga bitta imkoniyat beraman. $100 yutib olishingiz mumkin. Evaziga bitta limon yeb berishingiz kerak. Xohlagan vaqtingizni beraman. Bitta limonni shunda yeb berishingiz kerak, $100 beraman. Bo'ldi, yeb beraman. Nargisini ham ko'ring. Tanlang xohlaganingizni. Ну, всё. Tayyormisiz? 4 minutda. Ketdi. Hali vaqtingiz ko'p. Uy. Yuting endi uni. Siz g'alati bo'lib ketdingiz-a? Shashmang, shashmang, shashmang. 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 Nimaga 4 minut? 1 minut desangiz ham bo'lardi ekan u. Hali 30 sekund bo'lmadi, bo'ldi-za. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'n, o'n bir, o'n ikki, o'n uch. Saning halollab oldingiz-ku, saning. Sen bittasini yeb beraman. Yo'q, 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 endi siz anaqa mazangiz qochib qolmasin. Как раз давление tushib. Что? Oy, 30 sekund, a? 1 million 300 mikan?